Salom do'stlar, sizlar bilan Ahmad Aliyev Qodir. Bugungi videomizda do'stlar, trenirovkani, chiroyli qomatni, umuman qilib aytganda sportni hayotimizda qanchalik foydasi bor, qanchalik zarari bor, shu haqida gaplashamiz do'stlar. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'ring, keyin bilib olamiz, sportni qanchalik foydasi bor, qanchalik zarari bor hayotimizda. Videoni boshlashdan oldin do'stlarim, kichkinagina, osongina iltimosim bor sizlardan. Shunaqa kanalimni to'g'risidagi qizil knopka, videoni ostida turadigan qizil knopka, podpisatsiya tugmasini shunaqa bosib qo'ying do'stlar. Qiyinchilik joyi yo'q. Bu kanalda foydasi tegsa tegadi, lekin zarari tegmaydi do'stlarim. Videolarni qo'yib boraman. Agar sizlarga yoqmasa, просто dislike qo'yasizlar и kanalimdan podpisatsiya qilib tashlashlaring ham mumkin. Xafachilik yo'q do'stlarim. Agar yoqsa, like bosasizlar va meni xursand qilgan bo'lasizlar. Komentariyada o'z fikrlaringizni bemalol qoldirishlaringiz mumkin. Xohlasangiz yomon video bo'lsa, kamchiliklari bo'lsa, kamchiligini aytib, urushib bersalaring ham xafa bo'lmayman. Yaxshi bo'lsa, yaxshi komentariyalar qoldiring. Bu meni kayfiyatimni ko'taradi va menga motivatsiya beradi keyingi videolarni yanada sifatliroq chiqarishga. Bo'lmasa do'stlarim, ko'p gapirmaymiz, videoyimizni boshladik bo'lmasa. Odamzod nima uchun sportzalga boradi? Hammada har xil sabab. Kimlardir o'z sog'ligi uchun, kimlardir kuchliroq va chidamliroq bo'lib yurish uchun, yana kimlardir esa atrofdagilarga yoqish uchun, asosan qizlarga va ayollarga yoqish uchun. Xo'sh bo'lmasa, plus tomonlari haqida gapirsak sportni. Sizda har doim juda chiroyli qomat bo'ladi. Bu o'zingizga va atrofdagilarga juda yoqadi. Va eng yaxshi tomoni o'zingizga bo'lgan ishonch oshadi. Yana kimlardir sizga havas qiladi va yana kimlardir sizga aksincha hasad qilishadi. Mushaklaringiz qanchalik katta bo'lsa, atrofdagilar ham siz bilan ehtiyotkorona muomala qilishga harakat qilishadi. Bu qomatingiz sabab hurmatingiz oshishini bildiradi. Bu bilan birgalikda siz boshqalarga ham motivatsiya berasiz, ya'ni ruhlantirasiz o'z mushaklaringiz bilan. Sog'ligingizda deyarli muammo bo'lmaydi. Yana qomatingiz bilan kelajakda pul topishingiz mumkin. Qanday deysizmi? Masalan, kiyimlar hamda sport mahsulotlarini reklama qilishingiz mumkin. Albatta, kelishilgan pul evaziga. Agar ozroq internetni tushunsangiz, o'z YouTube kanalingizni ochishingiz ham mumkin va siz bu bilan ko'pchilikni sport bilan shug'ullanishga chaqirasiz. Mana bu haqiqiy foydali ish deb hisoblayman. Kanalingiz rivojlanib ketsa, albatta yana sizning ko'plab muxlislaringiz bo'ladi va kanalingiz orqali yetarlicha pul ishlashingiz mumkin. Yana siz bunaqa qomat bilan har qanday kiyimga sig'ib ketaverasiz. Xohlagan rangdagi kiyim bo'lsa ham yoki qanday turdagi kiyim bo'lsa ham sizga yarashib ketaveradi. Qomat bilan ishlash bu jismoniy mehnat degani. Jismoniy mehnat sizda qanchalik ko'p bo'lsa, kayfiyatingiz ham odatda ko'tarinki tarzda, ya'ni a'lo darajada bo'ladi. Shug'ullanayotgan paytingiz o'zingizdagi o'zgarishlarni ko'rib, hayotga bo'lgan qiziqishingiz yanada ortadi. Ya'ni o'zingizni yanada yaxshi his qilasiz. Xo'sh, endi esa yomon tomonlar haqida gapirsak. Elni og'ziga elak tutib bo'lmaydi deganlaridek, sizdagi o'zgarishlarni ko'rib, ayrimlar sizni mushaklaringiz tabiiy emas deb o'ylanishadi va g'ibat qilishadi. Bu esa ozroq yoqimsiz holat. Qanchalik ularni bunga ishontirishga harakat qilmang, ular baribir ishonishmaydi va ishonishni ham xohlashmaydi. Bari befoyda. Bunga qaramay, siz o'z qomatingizni har doim shunday saqlash uchun shug'ullanishni hech qachon to'xtatmasligingiz kerak. Faqatgina qomat saqlash uchun emas, sog'lom hayot uchun, sog'lom bo'lib yashash uchun. Hech bo'lmasa, haftada 1 yoki 2 marta shug'ullanib turishingiz kerak bo'ladi. Agar siz shug'ullanishga, ya'ni qomatingizni chiroyli qilishga qaror qilsangiz, moddiy tomonlama ham o'zingizni olib qochmasligingiz kerak. Ya'ni sizga sport mahsulotlari ham kerak bo'ladi. Bunga gener, protein va kreatin kabi shunga o'xshash mahsulotlar. Yana ovqatlanish rejimi haqida ham unutmang. Bir kunda kamida
4 mahal yoki 5 mahal ovqatlanib turishingiz kerak. Ko'pchilikda bir gap tarqalgan. Kachki tupiy, ya'ni kachoklar ahmoq bo'lishadi degan ma'noda. Aslida esa bu unday emas. Misol uchun Arnold Schwarzenegger, oldin bodybuilder, keyin gubernator, keyin esa aktyor bo'lgan. Hozir ham afsonaviy aktyor hisoblanadi. Yoki bo'lmasa bodybuilder Ronnie Coleman, uning doktorlik haqida 3 yoki 4 ta diplomi mavjud. Siz sportga kirganingizda qanday qilib vazn olish yoki vazn tashlash, qanday qilib yaxshi natijalarga erishish yo'lini qidirishni boshlaysiz. Demak, siz izlanishdasiz. O'z qomati uchun izlanayotgan odam hech qachon ahmoq yoki tentak hisoblanmaydi. Mana do'stlar, sportni hayotimizda qanchalik zarari bor, qanchalik foydasi borligini bilib oldik do'stlar. Endi xulosa qilish esa o'zlaringdan. Agar videoni foydali chiqibdi deb hisoblasangiz, albatta like bosib qo'yishni unutmang va do'stlaringiz bilan bo'lishing. Kanalda yangi bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Keyingi foydali maslahatlarni yoki uy sharoitidagi ajoyib mashg'ulotlarni o'tkazib yubormay desangiz, biz bilan birga bo'ling do'stlar. Birgalikda shug'ullanamiz. Bo'lmasa xayr do'stlar, sog' omon bo'ling. Sizlar bilan Ahmadaliyev Qodir bo'ldi.